Sentyabr sanasidan barcha ta'lim muassasalarida o'quv jarayonlari boshlandi. Albatta, ta'lim dargohini sog'ingan o'quvchilar bilan birga maktabga bilim olishdan ko'ra o'zida bor bo'lgan qimmatbaho buyumlarni ko'z-ko'z qilish uchun keladiganlar ham topilar ekan. Kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda poytaxtimizdagi 280-chi maktabga kelgan o'quvchilar ekanligi aytilayotgan bolalar mashina haydayotgani aks etgan video tarqaldi. Video jarayonida bo'lgan suhbatda haydovchilik o'rindig'ida o'tirgan bolalarning onasi o'qituvchi ekanligi ta'kidlangan. Xo'sh, holat yuzasidan kimdir jazolandimi? Hozir shu haqda. Avtomashina boshqarish huquqini beruvchi mana bunday haydovchilik guvohnomalarini berish 18 yosh etib belgilangan. Yodingizda bo'lsa, 2020 yilda pravo berish yoshi etib 16 yoshni belgilash taklifi berilgan edi, ammo bu taklif o'z tasdig'ini topmadi. Bo'yicha mutaxassislar bu yoshda o'quvchilarning bilim olishi zarurligi hamda aynan 16 yoshlilar o'rtasida maqtanchoqlik, oliftagarchilik kabi his-tuyg'ularning yuqori bo'lishini isbotlab berishdi. Kuni kecha esa poytaxtimiz 280-chi maktabida ham aynan mana shunga o'xshagan holat yuz berdi. Ma'lum bo'lishicha, videodagi haydovchi bola shu maktabning 10-chi sinf o'quvchisi. Mashinaning kalitini oyimdan o'zim so'rab, domni noqulay joyga qo'yib qo'ydim deb soyaga olib qo'ymoqchi edim. Siz nechasiz? 17-ga to'laman, 16. Mana to'lash qildim. Uzr so'rayman, uni boshqa qaytarmayman, pishanaman. Shu maktabdagi o'quvchilari o'zi haydovchi, yonida 3 yo'lovchisi bor. Oldida, orqada ikkita. Ular bilan birga chiqib ketdi. Ertaga bir narsa bo'lsa, ular ota-onasidan talab qiladi. Siz avtomashina boshqarib chiqqaningizda siz izingiz bo'ladi, siz haydovchisiz. Mazkur holat yuzasidan voyaga yetmagan Aziz ismli shaxsning onasiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 47-chi moddasi, ya'ni bolalarni tarbiyalash va ularga ta'lim berish borasidagi majburiyatlarni bajarmaslik hamda 135-chi moddasi, ya'ni boshqarish huquqi bo'lmagan shaxsga transport vositalarini boshqarishning topshirilishiga muvofiq ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilib, avtomashina vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydoniga joylashtirildi. Aslida yosh bolalar orasida bu kabi holatlar sodir etilishiga biz kattalar sababchi emasmikanmiz? Yana o'sha eski mavzuga qaytsak-da, ayni hozir shu gapning o'rni deb bildik. O'quv yili boshlanishida chalinadigan birinchi qo'ng'iroq an'anaviy tarzda emas, har yilgidan butunlay o'zgacha, ya'ni qimmatbaho avtomashina lyukidan chiqqan holda chalinishiga ham aqli raso kattalarning inon ixtiyori ila bajarilmadimikan? Bu kun Gulijon Noraliyeva, Sardor Yo'ldoshev, Toshkent.